Qiziq, bir ko'raychi, qaysi ishchimizning bazmi ekan? Mariya, men darhol yuvinish xonasiga bormasam bo'lmaydi? U qayerda ko'rsatvor? Asosiy zaldan shunday o'ngga burilganingda birinchi eshik. Nega kelding? Seni kim taklif qildi? Usti boshingni qara, so'raganingda bironta kiyimlarimdan birini berardim. Boylarni bazmi qanaqa bo'lishiga qiziqqanda sho'rlik. Qo'y, shunga ham asabingni buzasanmi? Tug'ilgan kunni ham beliga tepding. Tezroq ketsang yaxshi bo'lardi menimcha. Xo'y, buncha ovozingiz baland chiqyapti. Kim bilan gaplashayotganingizni bilasizmi o'zi? Oyi bo'ldi-da endi, meni ishimga aralashmang. Nima? U seni oyingmi? Xizmatchi demoqchi edim. Xijolat bo'lmang, Marta xonim. Hammasi joyida. Hurmatli o'quvchilar, shaharchamizning eng saxiy insonlaridan biri James Jack kollejimiz uchun $100,000 xayriya qildi. Biram saxiysiz, dadajon. Sizni juda yaxshi ko'raman. Yana bir qulay imkoniyat. Qo'ldan chiqaradigan ahmoq yo'q. Endi esa so'z navbatini kollejimizning eng oldi talabalaridan biri James Jackning qiziga beramiz. Ha, havasing kelyaptimi? Tuya hammomni orzu qilibdi. Voy, qara qanday baxtlimiz. Shunday boy dugonamiz bor. Endi butun kollejni bizga havasi keladi. Bu taklifni shaxsan o'zim bergan edim. Axir kollejimizga qo'shimcha qulayliklar yaratilsa, talabalar yanada zavq bilan ta'lim oladi. Dadajon, biram saxovatpesha insonsiz-a? Butun kollejda qilgan xayriyangiz shov-shuv bo'ldi o'zi ham. Buni sen yaxshi joyda tahsil olishingni xohlaganim uchun qildim, qizalog'im. Uni buni qo'y, qorning ham och qolgandir. Kecha hamkorlarim bilan bir zo'r restoranda uchrashgandik. Dadajon, yo'l cheti to'la ovqatlanish shoxobchalari-ku. Meni restoranga olib borishingiz shart emas. Kamtarliging menga oyingni eslatadi. Sen xohlaganday bo'la qolsin. Eliza, bu sensan-ku axir do'stim. James Jackning haqiqiy qizi senmisan? Ko'zlarimga ishonmayman. Faqat bu sirni hech kimga aytmaslikka va'da ber.